Assalomu alaykum azizlar, video sizlar bilan. Har doimdek doktor Sabirov. Bugun gaplashib o'tadigan mavzuyimiz qiziqarli va hozirgi kunda eng bir ommabop, eng bir tarqalgan mavzulardan bo'lib bu koronavirus. Ya'ni koronavirus bo'yicha savollarga javoblar, ya'ni tibbiy tomonlama javoblarni berib o'tamiz. Qanunda bo'lmasangizlar, ketdik. Azizlar, savol javobni boshlamasdan oldin sizlarga bir yangilikni aytib o'tmoqchiman. Xudo xohlasa, kanalimizda 1000 podpischik bo'lgandan keyin, 1000 obunachi bo'lgandan keyin sizlar bilan bitta konkurs o'tkazamiz, sovg'ali konkurs. Albatta, bunda bepul ishtirok etishingiz mumkin. Buning uchun faqat kanalimizda 1000 podpischik bo'lish kerak. Shuning uchun azizlar, o'zlaringiz, yaqinlaringizga, do'stlaringizga bizning videolarimizni tarqatsangiz, ulashsangiz, ular ham kanalimizga obuna bo'lsa, konkursimiz ertaroq boshlanadi. Shuning uchun azizlar va bu ma'lumotlarimiz ularga ham foydali bo'ladi degan umiddamiz. Hozir kanalimizda 680 nechta podpischik bor. Shundan hech bo'lmasa 10% odamgina o'z tanishlariga, do'stlariga bizni videolarimizni tarqatsa, ulardan kamida 5ta odam, har birisidan 5ta odam ulanganda ham 3ta odam ulanadi. Shunda bizni kanalimizda 1000ga yaqin odam bo'lib qoladi. Shunda biz o'zimizni, ya'ni hozir aytgan konkursimizni o'tkaza olamiz. Shuning uchun azizlar, tezroq o'zingizni yaqinlaringizga ulashing va kanalimizga obuna bo'ling. Kanalimizlar, unda boshladik. Birinchi savolimiz, COVID-19 bu qanday kasallik? Bu kasallik hozir butun dunyoni larzaga solayotgan, hammani xavotirga solayotgan kasallik. 1960-yillarda aniqlangan va uning 43ta turi bor. Hozirga kelib, bu 6ta turi odamlarga kasallik chaqiradi. Bu erinka saqlovchi virus bo'lib, odam organizmida atipik pnevmoniyaga o'xshab kasallik chaqiradi. Bu oddiy shamollashdan to o'tkir og'ir respirator sindromlargacha olib keladi. Ikkinchi savolimiz, bu kasallik qanday yuqadi? Kasallik yuqishi havo tomchi va kontakt orqali yuqadi. Bu kasallik aksirgan va yo'talgan bemordan 2 metr uzoqlikka esa tarqala oladi va sog'lom odamga yuqadi. Ya'ni sog'lom odam maskasiz, himoyalanmagan bo'lsa yuqish ehtimoli yuqori. Endi kontakt yo'li. Kontaktda qanday yuqadi? Kasallangan bemorning nafas yo'llari ajratmalari biror bir telefonmi yoki ro'molchami, ish ruchkalarimi boshqa bir narsalarga tegsa, bunga sog'lom odam o'z qo'li bilan tegib, keyin qo'llarini burniga, og'ziga, ko'ziga ursa, bu kasallik yuqadi. Uchinchi savolimiz, klinik belgilar qanday? Ya'ni COVID-19 kasalliging klinik belgilari. Klinik belgilari asosan 2 kundan 14 kun oralig'ida klinik belgilari namoyon bo'ladi. Bunda birinchi navbatda tana haroratining ko'tarilishi, umumiy holsizlik, miyalgiya, ya'ni mushaklarda, mushaklarda og'riq, bosh og'rig'i, tomoq og'rig'i, yo'tal, ko'krak qafasidagi og'riq, ta'm va hid bilishining buzilishi, diareya, konjunktivit, bezovtalik, toshmalar toshishi kuzatilishi mumkin. Endi og'ir holatlarda qanday o'zgarishlar bo'ladi? Birinchi navbatda nafas siqilishi, etnikib nafas olish, yurak urishining tezlashishi, ko'ngil aynishi, qayt qilish, qorinda og'riq, yurak sohasida og'riq, kuchli bosh og'rig'i, bosh aylanishi, sidik tutilishi va boshqa simptomlar bilan namoyon bo'lishi mumkin. 4-chi savolimiz, qanday asoratlari bor? COVID-19ning asoratlari. Asoratlari o'tkir nafas yetishmovchiligi, o'tkir respirator distress sindrom, sepsis, septik shok, o'pka arterial tromboemboliyalari, miya qon aylanishi o'tkir buzilishi, o'tkir miokard infarkti va boshqa asoratlar bilan namoyon bo'lishi mumkin. Keyingi 5-chi savolimiz, koronavirus yuqtirgan odam tezda xalos bo'ladimi? Uning davosi yo'qmi? Albatta, koronavirus yuqtirgan odam tezda xalos bo'lmaydi va butun dunyoda bunday virus yo'qki, yuqqani bilan odamni tezda xalos qiladigan. Bu virus nafas yo'llarida tezda, ya'ni nafas yo'llari epitelizida tezda rivojlangani hisobiga zotiljam olib keladi va nafas yetishmovchiligiga olib kelishi mumkin. Bu kasallik bilan kasallangan bemorlar shifokor nazoratida bo'lsa, davolanib ketish ehtimoli yuqori. Keyingi savolimiz, kimlar koronavirusdan o'lmoqda? Vafot etayotganlarning aksariyati 65 yoshdan baland va o'z organizmida nafas yetishmovchiligini his qilayotgan va zotiljam kasalligi, o'pka sili va xronik bronxitning og'ir turlari bilan kasallanib kelayotgan bemorlar. Bu bemorlarning organizmida avvaldan ham organizm zo'r kuchlayotgan va bu COVID-19 yuqishi bilan yana og'irlashib vafot etish ehtimoli bor.
Shuning uchun ham yuqorida aytib o'tilgan kasalligi bor bemorlar albatta o'zlariga ehtiyot bo'lishlari kerak. 7-chi savolimiz: yosh bolalarda COVID-19 kasalligi qanday kechadi? Bolalarda kechishi, yengil kechishi bor. Yengil kechishida tana haroratining ko'tarilishi kuzatiladi, ishtahasizlik, tomoq og'rig'i, burun bitishi, yo'tal bo'lishi mumkin. Endi o'rta og'ir kechishi, ya'ni pnevmoniya bo'ladi bunda. Bunda og'ir bo'lmagan pnevmoniya kuzatiladi, yo'tal, intikib tez-tez nafas olish, ya'ni bu 2 oygacha bo'lgan bolalarda 1 minutda 60 marta va undan ko'p kuzatilishi mumkin. 2 oydan 11 oygacha 50 marta va undan ko'p. 1 yoshdan 5 yoshgacha bo'lgan bolalarda nafas olishi 40 martadan kuzatilishi mumkin. Og'ir kechishi. Og'ir kechishda yo'tal, nafas qisishi, markaziy sinus, ya'ni ko'karib ketishi, nafas yetishmovchiligining og'ir ko'rinishi, pnevmoniya belgilari, ya'ni bola suv ichishga va emishga qiynaladi. Hushini yo'qotishi yoki talabasi kuzatiladi. Etnikib tez-tez nafas olishi kuzatilishi mumkin. Endi o'ta og'ir kechishi bor. O'ta og'ir kechishda nafas yetishmovchiligi, respirator distress sindrom, shok belgilari, poliorgan yetishmovchilik belgilari, ensefalopatiya, yurak qon tomir, buyrak, jigar yetishmovchiligi, Duane sindrom kuzatiladi. Keyingi savolimiz: kasallikning yengil shakldagi kechish belgilari, simptomlari haqida aytsangiz. Endi birinchi navbatda tana haroratining 38 gradusgacha ko'tarilishi yoki umuman ko'tarilmasligi mumkin. Terlash, umumiy holsizlik, yo'tal, betoblik, tomoq yoki tomoqdagi og'riq, tomoq qichishi va ichishi, ko'ngil aynishi, qusish yoki diareya kuzatilishi mumkin. Mushaklarda tanadagi og'riqlar, bosh og'rishi, hid va tan bilish xususiyatining yo'qolishi mumkin. Keyingi savolimiz, 9-chi savol: qanday og'irlik darajalari bor? Ya'ni COVID-19 kasalligining qanday og'irlik darajalari bor? Birinchi og'irlik darajasi bu yengil, ikkinchisi o'rta og'ir, uchinchisi og'ir va to'rtinchisi o'ta og'ir, ya'ni kritik darajalari bor. Keyingi savolimiz, ya'ni 10-chi savol: COVID-19 bilan kasallangan ona bolani ko'krak suti bilan emizishi mumkinmi? Ko'krak suti bilan emizish albatta mumkin, sababi respirator viruslar, respirator yo'l bilan yuqadigan viruslar ko'krak suti bilan o'tish ehtimoli juda pastligi uchun ona o'z bolasini emizishi mumkin. Bunda ham gigiyena qoidalariga rioya qilgan holatda ona o'z ko'kragini tozalab, qo'liga perchatka, maska kiyib bolani emizishi mumkin. Keyingi savolimiz: profilaktika choralari qanday? Vaksina bormi? Vaksina hozir sinov jarayonida. Endi profilaktika choralari qanday degan savolga, profilaktika albatta sanitariya gigiyena qoidalari, karantin qoidalariga rioya qilish kerak. To'shaga chiqqanda maska, qo'lqop, iloji bo'lsa va oraliq masofa 2 metrni saqlash kerak. Qo'lni tez-tez yuvib turish kerak bo'ladi. Azizlar, sizlardan iltimos, mana shu yerga bos, esdan chiqmasin. Azizlar, bugungi ma'lumotlarimiz sizlarga foydali bo'ldi degan umiddamiz. Bizning keyingi videoroliklarimiz qanday bo'lishi sizga bog'liq. Kommentariyada yozib qoldiring bu haqda va o'z viloyatingizni ham yozib qoldiring. Qaysi viloyatdan bizni tomosha qilmoqdasiz? Albatta, o'qib chiqaman. Endi taklif va savollaringiz bo'lsa, uni ham kommentariyada yozib qoldiring. Albatta, javob berishga harakat qilamiz. Azizlar, bizni jasi davom eting, podcast sakrishdan chiqmasin, xayr, salomat bo'ling.